Hammaga salom do'stlar, rep kanalimga xush kelibsiz. Sizlarni ko'rganimdan bag'oyatda xursandman. Do'stlar, ishonamanki, kayfiyatlaringiz a'lo darajadadir. Mendan so'rasangiz, har doimgidek kayfiyatlarim a'lo. Bugun do'stlar, video nomidan bilganingizdek, bugun Uzgirl'ga o'z reaksiyamizni berib o'tamiz. Bilaman, anchadan beri Uzgirl'ga reaksiya qilmayotgandik, sababi do'stlar, oldinda boshqa videolar bor edi. O'shaning uchun reaksiya qila olmay qoldik. Va do'stlar, bitta narsa meni juda ham qiziqtirib qo'ydi ochiqchasi. Uzgirl Light Dream'dan bilasizlar, ya'ni hamma biladi buni. Va Light Dream'ga yani Minor'ga Uzmir'ga reaksiya qilgan vaqtim nimaga muxlislar hammasi kommentlarda like'larda bangillatishadi lekin Uzgirl'ga reaksiya qilgan vaqtim ko'pchilik e'tibor qilishmaydi yani asosan Light Dream muxlislari nimaga Uzgirl'ni qo'llab-quvvatlashmaydi do'stlar o'sha narsa meni juda ham diqqatimni tortdi bu yerda qandaydir bir odam ajratish bormi yoki shunaqa narsa u yog'ini bila olmadim bu videomdan keyin ko'ramiz haqiqatan Light Dream muxlislari Uzgirl'ni ajratishadimi yoki xuddi Uzmir bilan Minor'ni qo'llab-quvvatlaganda bu qizni ham shunchalik qo'llab-quvvatlarmikan bu videodan keyin bilib olamiz degan umiddaman va do'stlar kirishni juda ham uzatib o'tirmayman men har doimgidek kichik introdan keyin siraz reaksiya videomizni boshlayman Xullas do'stlar, trekimiz bu 1 oy oldin chiqqan ekan va 1.2 promotorga ega, 1200 promotorga ega. Xullas, qo'shiq nomi Qalbim o'zganiki. Eshitamiz ketdik. Muhabbatim boshqacha tasavvurlar edi ko'rganlarim bilganimdan ancha uzoqdan keldi Siqilayotgan temachadami deymanda trek Orzu havas bo'ldi barbod qani qaylarda qoldi bo'ldi tugadi hayot ko'zlarimga yosh to'ldi Sevgi muhabbatim boshqacha tasavvurlar edi ko'rganlarim bilganimdan ancha uzoqdan keldi Orzu havas bo'ldi barbod qani qaylarda qoldi bo'ldi tugadi hayot ko'zlarimga yosh to'ldi Bo'ladi, yaxshi, normal ketyapti trek, lekin bu negativlik emas, bu o'zimning shaxsiy fikrim. Agar Uzgirl ham tomosha qilayotgan bo'lsa kerak, balki bu videoni nima demoqchiman, bunaqa stillar, bunaqa treklar menimcha eskirdi, ya'ni bunaqa treklarda davri o'tdi deb o'ylayman, chunki hozir hip-hop ham har doim bo'lgani kabi o'zgarib boryapti kundan-kunga va bunaqa treklar eskida qolgan deb o'ylayman, ya'ni 2012, o'sha 2010 o'sha davrlarda qop ketdi deb o'ylayman bu treklar chunki hozir yemasa kerak bunaqa treklar yana ham bilmadim ko'ramiz davom etdik Yoshni artib kelib bir dardim nol bir umr yonimda qolgin yo xotiramdan yo'qol o'zgaga ko'ngil berganing sesimda turardim jim senga yozgan maktublarim bugun qo'limda g'ijim o'sha eski qatorlarda sevgimni aytgandim bayon azobingdan nafas qisib xuddi chaqqandek chayon axir eding o'zganiki bilib turib sevganman muz yurakman deb o'ylardim asli telba ekanman Tugamadi sansiz ham etmoqda davom Yuragim umidvor kutadi qaytada deya hamon Tunlari qalbi batraka manga bo'ladi ham Biroq san uchun yetarli vaqt O'zgalar uchun kamroq Sevgisin radotganlarim atash tumani Va do'stlar, nima demoqchi edim, bu masalan bunaqa treklar bor-u, birinchi ummon chiqqan vaqtlari shunaqa treklar ko'p bo'lardi, agar esilarda bo'lsa, qizlar ham shunaqa treklar aytardi. Xuddi mana shunaqa treklar aytardi, ya'ni esimda qolib ketgan. Hozir qaysi trekligini bila olmayman-da, конечно, aytib bera olmayman, lekin xuddi o'sha vaqtlardagi treklarga o'xshayapti, ya'ni eski treklarda qandaydir ta'mi bor desam to'g'ri bo'ladi bu trekda. Sizdan bir bora kelmaydi darak Tug'ularim uchaba qalbaki masta ishon Nega unutish azobni sevish naqadar oson Senga kelganda g'ururim yengolmadi yurakni O'zimga berib Lekin o'zimizda qandaydir bunaqa treklarda yaxshi ko'rishadi bilmayman nega nimaga bunaqa e'tibor beraman faqat nima desam ekan ezilgan qandaydir
Endi noto'g'ri tushunmanglarki do'stlar, odam o'ziga hatto ba'zigina hurmati bo'lish kerak-da. Qandaydir bir ezilib ketgan treklarda eshitgisi keladi-da, ya'ni o'zini yerga urib, o'zi qandaydir yerlarda surinib yuradigan treklarni qandaydir yoqtirishadi. Ko'p katta bir auditoriya bor o'zimizda o'shanaqa treklarni yoqtirishadigan. Bilmadim, endi sevgi haqida ham har xil treklar bor, lekin hammaning musiq zavqi har xil, u yerga aralasha olmaymiz. Ya'ni sen bu trekni eshitasan, sen buni eshit deb majburlay olmaysiz, konechno hech kimni, lekin kim biladi, hammaning zavqi har xil bo'lgani kabi meniki ham masalan boshqacha. Men aytishlaring mumkin, aka siz nima sevgi haqida trek eshitmaysizmi? Eshitaman konechno, sevgi haqida trek eshitaman, lekin sevgi haqida eshitayotgan treklarim meniki biroz farqli. Ya'ni qanaqa desangiz, masalan, Uzrepda masalan Shohrux repti xato degan treki bor edi. U ham sevgi haqida, uni eshitaman. Dior Productiondan bir nechta treklar bor. Avgust, undan keyin Kabluk, yana nima degan treklar bor edi sevgi haqida. O'shalarni eshitardim va Radius 21'dan Endi Ozodman. Masalan, bularda hammasi sevgi haqida. Masalan, Drama degan treklar bor edi Radius 21. Ular ham sevgi haqida, lekin sizlar ya'ni siz hozir sizlar desam, ya'ni ko'pchilik kommentariyaga yozib tashlamasin, o'shaning uchun siz qarachi bu joyini ham kesmayman. Xullas, masalan, siz eshitayotgan sevgi haqidagi treklar biroz farqliroq, qandaydir yig'lab, o'tirib, baqirib shunaqa qilayotgan treklar, lekin men masalan eshitayotganlarim biroz farqliroq. Yana ham qandaydir rep yo'nalishdagi sevgi treklarini eshitaman desam to'g'ri bo'ladi. Xullas, do'stlar, gapni juda ham uzatib yubordim. Keraksiz gapirib o'tiravermasdan trekni eshitamiz. Savol senga shu azob kerakmi? Seni dostum deb atasam yurak qillar qo'zg'alon. Axir har bir qatorimda qalbim deb aytganman bayon. Seni bir kun unutaman deb ko'p bor o'zim o'tdim. Va qalbim deb yozibdi. Qalbim o'zganiki, qalbim turkcha, to'g'ri. Tunlari aloqa band yuragim sendan sovutdi. Uringanman unutishga tunlarim bo'lib bedoq. Seni bir kun unutishda til bag'ur urum idvor. Titanik kabi cho'kar sevgim dengiz qarida. Tasavvur qilib to'yni yotibsan uni bag'rida. Qara armonli qatorlar bugun senga atalgan. Uni qora ko'zlariga seni nigohing qadalgan. Ya'ni bunaqa trek bir 7-8 yil oldin masalan chiqqanda, mana shu trekingiz konechno popularni bo'lib ketadi deb o'ylayman. Chunki 7-8 yil oldin adashmasam rosa talab kuchli edi bunaqa treklarga-da. Hozir ham balki eshitayotganlar bordir. Endi bu bilan men trek yomon demoqchi emasman. Trek zo'r, hamma narsasi joyida, kachisva bo'lsin, ichidagi so'zlar bo'lsin, ijro, u narsalar haqida men gapirganim yo'q. Prosta davr haqida gapiribman. Tushunyapsizmi? Bu trekni davri haqida gapiribman. Hozir bu yerda uzgurga ham negativ gapirganim yo'q, yoki ijodiga ham, chiqargan, ishlab chiqargan trekiga ham hech qanaqa pretenziyam yo'q. Prosta nima demoqchi bo'lganim tushundingiz deb o'ylayman. Tasavvurlar edi ko'rganlarim, bilganimdan ancha uzoqdan keldi. Orzu havas bo'ldi barbod, qanaqaylarda qoldi. Bo'ldi tugadi hayot, ko'zlarimga yosh to'ldi. Sevgi muhabbatim boshqacha. Tasavvurlar edi ko'rganlarim, bilganimdan ancha uzoqdan keldi. Orzu havas bo'ldi barbod, qanaqaylarda qoldi. Bo'ldi tugadi hayot, ko'zlarimga yosh to'ldi. Xullas, trek tugadi do'stlar, trek bu yergacha edi. Trek menga yoqdimi desangiz, yoqdi, lekin bunaqa treklar har doim men eshitmayman. Ya'ni asosan bunaqa treklar eshitmayman. Men o'zim qanaqa trek eshitishimni, sevgi haqida asosan qanaqa trek eshitishimni biroz oldin bayon qilib o'tdim. Asosan o'shanaqa sevgi haqida treklar eshitaman. Lekin bunaqa sevgi haqidagi, ya'ni hozir eshitgan trekimizga o'xshayotgan treklarni eshitayotgan do'stlarimizga ham men hech qanaqa negativ fikrim yo'q, yoki boshqa qo'shqa narsa emas. Ya'ni bu yerda tamoman odamda o'ziga bo'lgan shaxsiy musiq zavqi bor do'stlar. Hamma har xil va xohlagan muzikasini eshitishga ega do'stlar. O'shaning uchun hech kimga majburlab bironta trekni ham yoki bironta nimani eshittira olmaysiz. Va do'stlar, videoni boshida aytib o'tganimdek, ko'ramiz Lightdream muxlislari bu qizimizni, Lightdream a'zosi bo'lgan Uzgorni qanchalik qo'llab-quvvatlashar ekan. Rosa kommentlarda Uzmir Minor deb yozishadi. Men juda ham ko'p ko'raman.
beraman, itibar beraman. Lekin hiç uzgörüldü, unçalik kurulup kutlayanını açıkçası mi kurmadım. Bir de kandaydır bir adam acıratışı okşayken narsa var. Muhlisler orası da elbette bu narsa. Ko'ramiz bu videodan keyin ochiqchasi aniq bo'ladi. Agar haqiqatdan yo'q, biz odam ajratmaymiz, Lightdream a'zolarining hammasini bir xil yaxshi ko'ramiz deytgan bo'lsangiz, kommentga davay ketdik do'stlar. Uzgirlni yozib tashlaymiz hamma joyiga. Uzgir, uzgir, uzgir. Xullas do'stlar, bugungi video bergacha edi. Video sizlarga yoqdi degan umiddaman. Video yoqgan bo'lsa har doimgidek o'z fikringizni kommentariyaga banglating va har doimgidek kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Yana yangi videolarda ko'rishguncha. Hayır.